umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da, tushkunlikka tushmadi hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da, tushkunlikka tushmadi hali hayot oldinda. Jon qaldinli yondirma, yurak shaxtin sindirma, umidingni so'ndirma hali hayot oldinda. Jon qaldinli yondirma, yurak shaxtin sindirma, umidingni so'ndirma hali hayot oldinda. Meni kechiring. Oy, nega unaqa deysan qizim? Iltimos, meni kechiring, oyi. Men senga ishonaman, bu yerda-chi? Anglashilmovchilik bo'lgan. Sen meni qizimsan. Lekin bu umuman imkonsiz operatsiya. O'zing yaxshi bilasan buni. Imkoni bor. Men uni yo'lini topdim. Yo'q, e? Ishonching komilmi? Nima bo'lyapti o'zingga, Soliha, tushuntirib biroq gapir. Iltimos senda. Ha deb meni aybdor qilaverishingdan charchadim. Menga hech narsa bo'lgani yo'q. Seni anu kal akaxoning bilan munosabating buzilibdi. To'g'rimi? Menga qarab qolma. Senga bitta topshirig'im bor. Buni o'zing uchun sinov deb qabul qil. Agar sinovimdan o'tolsang, meni o'ng qo'limga aylanasan. Agar o'tolmasang, seni chap qo'lim bilan. Eshikni och, Otabek. Ochlaring eshiklar. Chaq bu yoqqa. Baxtiyor aka, keling. Bu yoqqa. Baxtiyor aka. O'charov Afina. Aka, nima qilyapsiz? Qo'yib yuboring. O'tir mashinaga. Baxtiyor aka. O'tir dedim. Bu yoqqa. Ani ko'rsat, qaysi xonadov? Ani. Yur. Yur, yur. Tezlash. Och, shu uymi? Ha, shu. Kel. Shu kvartiraga kelib olib. Qayerdaligimni hech kim bilmaydi deb o'ylaganmiding, Maras? Baxtiyor aka, men hech narsa qilmadim. Buni hammasi yolg'on. Mana shu kvartirada seni o'liming ham, hamma qilgan ishlaring ham sirliligicha qoladi. To'xtang, Baxtiyor aka. Iflos. Nega meni gapimga ishonmaysiz aka? Buni hammasi yolg'on. Ko'p boych, ko'p gapirma. Baxtiyor aka. O'zingiz bosing aka. Meni kuchlatishga majburlaysiz. Ey. Che bo'lsin. Baxtiyor aka. Che. Nega meni eshitmayapsiz? Endi seni hech kim eshitmaydi. Tushundingmi? Endi menga haqiqatni ayt. Nima bo'lgan hammasini gapir bilishim kerak.
Baxtiyor aka, men qizingizga tegmadim. Shunchaki o'zimdamasdim aka. O'ldiraman. Baxtiyor aka. Baxtiyor. O'g'lingdan qo'lingni tort. Bo'lmasa otishga majbur bo'laman. O'g'lingni himoya qilma. O'qigan shu uchun javob berish kerak. Baxtiyor, ortiqcha harakat qilma. Bo'lmasa ayab o'tirmayman. Otabek. Yaqinlashmay. O'zingizni bosib oling. Baxtiyor aka, men endi tushundim. Bu hammasi maraz avazni ishi ekan. Sen o'shanga ishlagansan. Yo, sen ham, uni ham hambayni yo'q qilaman, tushundingmi? Baxtiyor aka. Dada, nimani qilib qo'ydingiz? Sultanchik, to'xta. To'xta deyapman senga. Yana nima qilishimni xohlaysan? Bundan battar qilishingizni xohlayman. Iloji bormi? Ilojsiz narsani o'zi yo'q. Qiling. Faqat hech qachon o'ziga kelolmaydigan til. Yana nima qilishimni xohlaysan? Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Yaxshimisiz? Yaxshi. Aka, siz shu mahallada turasizmi? Ha, shu yerda turaman. Yaxshi. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'p, so'rang. Xo'p, ana bu oxirgidagi 4-chi uyda kim yashaydi, bilasizmi? Nima ishingiz bor yo'da? Xullas, bir ishim bor edi. Menga shu yerni manzilni berishganda. Xudo senga insof bersin. Ko'rinishingdan tuppa-tuzi erkakka o'xshaysan. Hamma joyni o'zi senga o'xshagan oxiratni o'ylamaydiganlar bosib ketdi. Aka, nimalar deyapsiz? Og'ziga qarab gapiring. Xudodan qo'rq. O'zingga insof tila. Senda qafol bo'lma, fol bo'lib yuradigan erkaklarni qanaqa bir yer ko'tarib yuribdi hayronman. Sadqa odam ketsa.
Siz... Bu yerde nima qilyapsiz? O'zing bu yerda nima qilib yuribsan-a? Iflos. Oh, sizga qarab ketiring. Men nima qildim? Shu qilganlaring uchun senga o'xshaganlar bilasanmi nima qilishgan? Tirikliging kun borishgan. Nima deyapsiz? Men hech nima qilmadim. Sen shunchalik pastga, shunchalik omi, shunchalik... Hey, sen qilgan ish xato hayvon ham qilmaydi. O'zga bir insonning baxtsizligi uchun o'zingni oxiratingdan voz kechdingmi? Gapir! Nima uchun bu ish qilding? Gapir dedim! Chunki men sizni yaxshi ko'raman. Nafratlanaman sendan. Senga xudo jazoini bersin. Alo. Alo. Shohida. Dadasi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, nima gap? Gapir. Doktorlar Dilnozaga bugun javob beramiz deyishyapti. Shunga kelasizmi degandim. Tushundim. Sen o'zing qizing bilan uyga borib turgin, xo'pmi? Men hozir bitta joyga borishim kerak. Dadasi, bu nima deganingiz? Nima, sizga qizingizdan ham muhimroq ishlar bormi? Shohida. Asabimni buzmagin. Axir aytyapman-ku, bir joyga borib kelishim kerak. Juda zarur. Xo'p, mayli. Bo'lmasa siz yuravering. Bu yoqni o'zim amallayman. Alo, Shohida. Alo. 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 Nargiz, uydamisan qizim? Ha, uydaman dedi. Arkin uyga bordimi? Yo'q, uyga kelmadilar. Tinchlikmi dedi, nima bo'ldi, shoshib chiqib ketdingiz? Hammasi joyida qizim, xavotir olma. Uyga borganda tushuntiraman. Xo'p dedi, ehtiyot bo'ling. Bo'pti qizim. Xo'p. Sultanchik, qayerdasan, jin ursin. Sultanchik. Komil aka. Soliha, sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Tinchlikmi, nima gap? Xullas, Zarinani haydash kerak. Nega? Nima deganingiz bu? Soliha, negaligini balki sen tushunmassan. Nima gap o'zi? Ochiqroq gapiring. Bilasanmi nima?
ayol zotini rashk, hasad juda ham yomon gunoh ishlar qilishga majbur qilar ekan. Ya'ni Zarina folbinga boryapti ekan. Men uni shovildim. Nahotki shunday bo'lsa. Soliha, seni bunaqa bezovta bo'lishlaring bejiz emas ekan. To'g'ri, meni aslida bunaqa narsalar umuman qiziqtirmaydi. Lekin men seni qiynalayotganingga qarab turib chidolmayapman. Komil aka, men faqat Xudoga ishonaman. Menga hech narsa qilmaydi. Nima bo'lsa ham hammasi taqdirdan. Albatta, Soliha. Senga hech narsa qilmaydi. Hech narsadan qo'rqma. Shunchaki bir maslahat. Faqat yo'q deyman. Nima? Men bir domlani bilaman. Ulardan maslahat so'ramoqchiman. Juda ham yaxshi inson. Ularni oldiga boramiz. Maylimi? Xo'p. Keyin yana bir iltimos. Zarinani haydab yuborishimga qarshilik qilma. Agar folbinga borgan bo'lsa, qarshiligim yo'q. Men unaqa inson bilan bir uyda yashamayman. Yaxshi. Unda e'lon beramiz. Senga qarashga boshqa bir ayol topamiz. Iloji bo'lsa yosh kattaroq. Xo'jayin, mumkinmi? Bezovta qilmadimmi? Bezovta qilib bo'lding kel. Sen nega hali ham shu yerdasan? Xo'jayin, menga qurol kerak. Qurol? Yigitlar qurolimni olib qo'yishdi. Qurolni nima qilmoqchisan? Arslon deshi uchun. Ahmoq. Nima sen? Kuppa kunduzi kasalxonaga borib paqalatib otib tashlamoqchimisan? Hmm? Sal kallini ishlatsang-chi. Men senga yana qaytarib aytaman. Agar buni yirtishar bilib qolsa bilasanmi nima bo'ladi? Sen bilan meni kallam ketadi, ahmoq. Men har doim ishni toza qilganman. Menga aql o'rgatma, baqlajon. Yirtishar bilmagan taqdirda ham sen bilan qo'shilib, butun ofis-pofisimiz bilan panjaraning orqasiga ketish niyatim yo'q. Hech qanaqa qurol yo'q. Bu ishni qurolsiz bajarasan. Nima qilsang qil. Yoki nima? O'sha Geraklga kuching yetmaydimi? Yoki aqling yetmaydimi? Yetadi. Unda sur bu yerdan. Assalomu alaykum, dada. Vaalaykum assalom. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Ha, rahmat. Oying qani? Shifokorning xonasiga chiqqandilar. Tushunarli. Qani, ketdikmi unda? Bo'la qol, qizim. Dada. Ha? Dada, iltimos, meni kechiring. Hammasi uchun. Men seni kechirganman. Lekin seni bu ahvolga tushirganlarni hech qachon kechirmayman. Uy itvachchalarni hammasi bu ish uchun javob beradi. Dada,
Dilnoza, meni fikrimdan hech kim qaytara olmaydi. O'sha payt nima bo'lgan? Sen qanday qilib dushmanlarimni diskotekasida yurganlaring? Hammasini menga ochiq-oydin aytishing kerak. Dada, men yolg'onga ishonib u yerga bordim. Keyin tasodifan u yerda sultonni ko'rib qoldim. Keyin esa bo'ldi, yetadi. Men mashinada kutaman. Gohida g'am, goh quvonch, allaqanday tashvishlar. Goh g'umon, goh ishonch, qalb qafasin to'ldirar. O'zimizga ishonib, goh kibrga boramiz. Musibat yetgan chog'da zaif titrab qolamiz. Bu hayot dengizida biz misli bir tomchilar. Har tomchi amalidan dunyo to'ri to'qilar. Bir kam dunyo shodxurramlik g'am qayg'u unda birga turar. Bir kam dunyo yaxshilik va yomonlik. Assalomu alaykum. Arslon Safarga. Xo'p. Kim bo'lasiz? Xuddi qamoqxonada yotgan odamning yoniga kelgandek so'roq qilishingizni qarang. Bemor juda ham qaysarlik qilib o'zini boshqara olmayapti. Tili kesilganligi sababli gapini tushuntira olmasdan juda ham xavotirlanyapti. Gapirishga harakat qilyapti, natijada ko'p qon yo'qotyapti. Shuning uchun tinchlantiruvchi ukol qilmasak bo'lmaydi. Tushunarli. Hozir yonga kirganingiz bilan baribir foydasi yo'q. Uxlab yotibdilar. Men ularning ukasiman. Ukasi? Tug'ishgan ukasi. Ha. Akamning asabiyligidan xabarim bor. Mayli, xushsiz bo'lsa ham bir ko'rib chiqaman. Shunda ko'nglim xotirjam bo'ladi. Yaxshi, faqat ko'p qolish mumkin emas. 407-xona, 2-qavat. Rahmat. Thank you.
Kechiring, aka, kechiring. Men buni xohlamagandim. Kechiring, iltimos. Bu buyruq. Bilasiz, buyruq muhokama qilinmaydi, bajariladi. Sen meni aldading. Aldamadım. Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Ishonmayman. Menga hech kim ishonmayapti. Ishonmasang, ishontirishga harakat ham qilmayman. Menga dori kerak. Nima? Sultonchik faqat yo'q demay iltimos. Jasmin, aqlingni yig'. Sen kasalxonadasan. İltimos Sultonchik, bo'lmasa o'lib qolaman. Ozgina bo'lsa ham bermasang bo'lmaydi. Rahming kelsin menga. Yo'q. Bera olmayman, iloji yo'q. Ahmoqlik qilma. Bermaysanmi? Yo'q. Unda men hammasini aytib beraman. Nima demoqchisan? Agar dori bermasang ustingdan yozib beraman. Shunchalik past ketasanmi? Bitta dori uchun. Ha? Unda ber dorini. Sultonchik. Sultonchik. Aka, siz yashashingiz kerak. Yashashingiz shart. Men sizni o'ldira olmayman. O'ladigan odam bu. Javlon. Alo, eshitaman. Alo, bo'g'irsoq, nima qilib yuribsan? Men shu yerdaman, xo'jayin. Nima? Hali ham hech narsa qilmadingmi? Kelvars, nega ishni cho'zyapsan? Bu yerda hamshiralar juda ko'p ekan. Men hozircha hech narsa qila olmayapman. Menga unaqa bahonalaring o'tmaydi. Menga qara, yoki bugunoq Arslonni yo'qotasan, yoki o'zing yo'q bo'lasan. Shundaymi? Alo, eshityapsanmi meni? Alo, Mardon. Eshitdim. Eshitgan bo'lsang, ishni bajar, to'nka. Menga aniq gapir. Arslonni qachon yo'qotasan? A? Menga ozroq vaqt kerak. Birodarli, vaqt ketdi. Agar bir soatda xabar qilmasang, seni o'zing yo'q bo'lasan, xumpar.
Hoş. Bana ben geldim. Ne mi yapayım vardı? Geli sinirliyim bu gitti. Ya ki korktayım mı? Senden mi? Cema sen geriydi boyluydu. Ben bir iş bilen şulanıp koyandım. Ha. Bu narsalagi seni umma akli etmiydi. Çunmadım. Ben bilen doğru gaplaş. Sen mi katır mı? Hazır ben boynada uçup getirsin. Çün değil mi? Kovaldırama. Bu masan mı buladı? Ha? Davron. Tinchli mi? Sen bir yerde ne yapıyorsun? Ne var bir yerde senge? Sabır seyirleşme. Ne maksatı geldin de yapma? Senge bu ne kızı var? Hey, ikkala oyunu menge kare. Bu yer uruş bitalaşadigan joy mı? Şifoxona bo'lsa bu yer. Erkekçesi halkı mahçı bo'lsalarin bor tashqariga chiqib gaplashlaring. Geliştik. Fani, yur. Davron, to'xta. O'zingni bos. Uruş niyatim yo'q. Menga qara Mirza. Labay xo'jayin. Anu kaban ertalab chiqib ketgandi. Hali ham Arslon ishini bitirmabdi. Yo'g'i. Bu yerda boshqa gap borga o'xshayapti. Men hali bu narsadan umuman xabarim yo'q. Mana endi xabaring bor, Mirza. Men seni o'sha voqeadan keyin hurmat qilib qolganman. Meni yaxshilab eshit, bu yog'iga avazni unut. Yer tesharni ham. Menga ishon, Mirza. Bu yog'iga bozorni o'zimiz qo'lga olamiz. Faqat yo'limizga to'sqinlik qiladigan hammani supurib tashlashimiz kerak. Bu juda ham qiyin. Biz hozir yerta shahri qo'lidamiz. Uni oldidagi komandasi juda ham kuchli. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Sen o'zingga o'xshagan ishonchli odamlarni yig'. Mana men aytdi deysan, bozor bizniki bo'ladi. Biz yerta shahardan tez orada mustaqil bo'lib chiqib ketamiz. Bozordagi pulni ham o'zimiz uchun taqsimlaymiz. Yoki nima? Joningni xatarga qo'yib, ishlab, yer teshar beradigan sariq chaqaga qarab o'tirmoqchimisan? Yo'q. Unda men aytganimni qil. Hozirroq borib Arslonni yo'qotasan. Ano baqaloq juda ham bo'sh yigit ekan. Senda boshqa variant yo'q. Yoki o'zingni hayotingni tanla. Yoki Arslonni. Ha, qilaman. Barakalla. Sen buni uddalashingga ishonaman. Mirza, sendan yangilik kutaman. Ey, shoshma. Xo'sh, nima demoqchisan? Urushmoqchimisan yana yosh bolaga o'xshab? O'zingni bos. Men seni mushlashga chaqirganim yo'q. O'zing boshlading. Xo'p, unda nima chaqirding? Gapir. Yaxshi. Unda meni yaxshilab eshit. Gap Solixani sog'lig'i haqida edi. Ochiqroq gapir. Men Solixani har birimizga o'xshab o'z oyoqlari bilan o'rnidan turib yurib ketishini xohlayman. Xo'p, buni hamma xohlaydi. Faqat bitta muammo bor. Qanaqa muammo? Qilishim kerak bo'lgan operatsiyadan oldin kimdadir tajriba o'tkazib ko'rishim kerak. Tajriba qilish kerak bo'lsa, o'zingda sinab ko'r. Men o'zimda qanday qilib sinayman? Axir bu jarayonni kuzatib borishim kerak. Menga qara. Gap aylantirmagin. Maqsading nima o'zi? Davron, bilaman sen Amerikaysan, men Amerikaman. Keyin ochiqchasiga gaplashamiz. Aytmasang ham, men hamma narsani bilib bo'ldim. Sen Solixani yaxshi ko'rishingni ham. Endi menga ochiq ayt. Maqsad Solixani tuzatishmi yoki mendan tortib olishmi? Yaxshi. Ochiq aytishimni xohlasang, aytaman. Eshit. Men Solixani shunchaki oyoqqa turg'izish xohlayman, xolos. Agar u oyoqqa tursa, o'zi hal qiladi kimni tanlashni.
Men sen bilan g'ar o'ynayman. U oyoqqa turgan taqdirda ham meni tanlaydi. Bilasan, menga umuman farqi yo'q. Davron, agar shu turishda butun umr aravachada o'tirsa ham baribir meni yaxshi ko'raman. Demak, sen uni oyoqqa tursa meni tanlashdan qo'rqasan. Bo'lmagan gap. Nima? Menga farqi yo'q demoqchimisan? Yaxshi. Undaki, sen bilan garo o'ynaymiz. Xo'p, nima qilishim kerak? Agar o'zingga ishonsang, sen ham Solihaga o'xshab arabaga o'tirasan. U kabi yashab ko'r. O'shanda bilamiz, sen unga kerakmisan yoki yo'q. Qanaqa? Men senga aytgan tajribamni sinab ko'rish kerak bo'ladi. Xo'sh, rozimisan? Solihaga agar shu tajriba orqali oyoqqa turishga imkon bo'lsa, men roziman. Bunday bo'lishni xohlamagandim. Ko'zimga ko'rinmang. Men sizga ishongandim. Shunchalik ham past ketasiz deb o'ylamagandim. Yo'qol dedim men senga, yo'qol. Nafratlanmay sendan. Nafratlanaman. Xo'jayin, sultanchik kepti. Kim u, sultanchik? U bizda oldin kuryer bo'lib ishlagan. Ishonchlimi? Ha, albatta. Shu dadasi Dilnozani tezroq erga berib degandim. Nima? Anu Otabek o'rtog'ingizni o'g'liga berib qolaylik. Ikki dunyoda ham Otabekning oilasiga qizimni bermayman, bilib qo'yishlar. Tur. Sen ham tur. Bu yerda nima qilyapsanlar? Aka o'zingizni bosing. Aga, Arslonni tirnog'iga tegilgan bo'lsa, tepkini bosaman. Umr bir lahzalik yo'l, buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadil, hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l, buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadil, hali hayot oldinda. Jon geldinle yoldirma, yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma,